Azgine proyektörste sözler bozsam, Agrokom loyihasi o'zi İtalya yani Yevropa İttifakı bilan birgalikda savdos O'zbekiston Respublikasining savdo sanoat palatasi ko'magida amalga oshirilib kelyapti. Aynan mana shu loyiha doirasida biz bir necha webinarlarni o'tkazdik. U yerda juda ko'zga ko'ringan taniqli ekspertlar ishtirok etdi. Masalan, oddigina ko'rsak hatto marketing bo'yicha, savdo sotuv bo'yicha, qolaversa IT, kelajakda HR bo'yicha ham, ya'ni HR degan tushunchani hammangiz bilsangiz kerak, ya'ni bu kadrlar bilan ishlash masalasi. Mana shular to'g'risida ham bizda kelajakda webinarlar amalga oshiriladi. Bu albatta bugungi webinarni oxirida eslatib o'taman, qachon va kim chiqishini. Hammaga tovushim, meni tovushim yaxshi eshitilyaptimi? Meni yaxshi eshitilyapti. Ha, sizni ham tovushingiz yaxshi eshitilyapti menga. Zo'r. Bo'lmasam asta sekin boshlasak, Sherstdagi o'z faoliyatingiz to'g'risida ozgina so'zlab bersangiz. Meni faoliyatim savdo sanoat palatasida aynan o'sha normativ hujjatlar loyihalari, ya'ni prezident hujjatlari, vazirlar mahkamasi qarorlari, qonunlar loyihalari qabul qilinishdan oldin, ya'ni ular aynan palataga yuboriladi tadbirkorlik faoliyatiga ta'sirini baholash bo'yicha. Men shu boshqaruv boshlig'iman. Hozirgi kunda men agar loj bo'lsa statistikani aytib o'tishim mumkin. Bizda mana 2017-yil yarim yillikdan boshlandi. Palatada mana shu vakolat berildi. O'sha yarim yillik davomida 339 ta hujjat biz ekspertizadan o'tkazganmiz. 2018-yilda 774 ta hujjat o'tkazdik. 2019-yilda esa 890 ta hujjat ekspertizadan o'tkazdik. Va hozirgi kunda mana 2020-yilda ham karantin bo'lishiga qaramasdan o'sha 450 dan oshdi hujjatlar. Bizni ko'rib chiqayotgan ekspertizadan o'tkazilgan hujjatlar. Bu bo'yicha albatta biz nima deydi, salbiy xulosa beramiz. Ko'p joylarga ko'p hujjatlar chiqmayapti. Lekin bizga bitta savol beriladi, qanaqa masalan shu taklif olindi, olinmadi, qayerdan bilinadi, kim javob beradi degan. Mana shu narsaga aniqlik o'tmoqchiman. Har bitta hujjatni qabul qiladigan tashkilot bor. Masalan, Vazirlar Mahkamasimi yoki qonunlarni Oliy Majlis qabul qilib, prezident qo'l qo'yadi. Mana xuddi shunaqa o'sha qabul qiladigan tashkilot o'zi hal qiladi. Qaysi tashkilot takliflarini inobatga olish, inobatga olmaslik bo'yicha. Lekin palata tomonidan aynan o'sha tadbirkorlik yuborilmoqda. Men o'zim ham shaxsan juda ko'p tadbirkorlik yuboraman Telegram orqali yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarga qo'yish orqali. Ularni taklifini o'rganib chiqamiz har bitta hujjat bo'yicha. Va mana shu hujjatlarni ko'rib chiqishda aynan qishloq xo'jaligi sohasida ham juda ko'p hujjatlar keladi. Aynan agrobiznes bo'yicha. Bizdagi mana oxirgi paytda klaster, kooperativlar bo'yicha juda ko'p hujjatlar keldi. Yer berish, yerlarni mana auksionga qo'yish bo'yicha biz har doim bir xil taklif beramiz. Ya'ni masalan, yer berish bo'ladigan bo'lsa, albatta shaffof bo'lish kerak. Elektron auksion orqali amalga oshirish kerak. Xuddi shuningdek qanaqadir soliq joriy qilinadigan bo'lsa, iloji boricha bu narsa bo'yicha birinchi tadbirkorlar fikrini o'rganib chiqish kerak. Xuddi shu bilan birga qanaqadir ruxsat beruvchi hujjat kerak deyishsa, biz aytamiz, yo'q, nima kerak. Mana hozirgi kunda bizda litsenziya bilan ruxsatnomalar qisqartirish bo'yicha asosiy islohotlar ketadi. Yangi ruxsatnoma joriy qilish bu maqsad muvofiqmas degan mazmundagi xulosalar beramiz. Ya'ni har bitta nima deydi, o'sha hujjat ko'rib chiqqanda albatta tadbirkorlik iloji boricha osonroq, o'sha faoliyat shaffofroq bo'lishi, korrupsiyadan xoliroq bo'lishi nuqtai nazaridan takliflar berib boramiz. Mani faoliyatim aynan shundan iborat. Palatadagi faoliyatim xuddi shu bilan birga o'sha qishloq xo'jalik sohasi va boshqa sohalarda tadbirkorlar bilan xususiy o'sha konsultant sifatida ishlayman. Yurist sifatida xuddi shuningdek xorijiy investorlar bilan ya'ni amaliyotimiz shunaqa ish faoliyat. Kattakon rahmat Sherstdagi. Webinar haqida agar berib o'tadigan bo'lsam. Sherstdagi, ming bora uzr gapingizni agar bo'lgan bo'lsam, sizga prezentator huquqini berdimmi? Bida, berdim. Aha, ishlayapti, to'g'rimi? Albatta. Unda Sherstdagi mikrofonni va kamerani o'z qo'lingizga topshirib, men sekin bir chekkaga o'tib, choy ichib, sizni bir tinglayman va ko'raman. Nima deysiz shunga? Bo'ldi, biz boshlayamiz agar. Janishlar aka, savol beribsiz, men albatta iloji boricha yo webinar oxirida yoki alohida javob berishga harakat qilaman. Men telefon raqamimni ham yozib qoldiraman sizga. Iloji boricha shu hujjat bo'yicha men sizga bilan bog'lanib, tegishli o'sha nima deydi, bir
tushuntirish deydimi, maslahat berishga harakat qilaman sizga. Bu mening raqamim, Telegram orqali keyin webinardan keyin bog'lanishingiz mumkin men bilan. Sizga ham rahmat, kattakon. Bugungi webinarimiz, webinar haqida aytib o'tmoqchiman. Agrobiznesda sog'lomi boshqaruv imtiyozlari. Agrobiznes deganda albatta biz qishloq xo'jalik sohasidagi o'sha tadbirkorlik subyektlari uchun faoliyatni nazarda tutyapmiz. Bu bo'yicha juda ko'p hujjatlarda imtiyozlar berilmoqda, takliflar hisobga olinmoqda. Xuddi shu bo'yicha men birinchi navbatda ta'kidlab o'tmoqchimanki, agrobiznes bo'yicha bu bizda oziq-ovqat sohasi juda ham bir strategik soha agrobiznes. Birinchi navbatda men ta'kidlab o'tmoqchiman, oxirgi mana shu karantin davrida turli normativ hujjatlar bilan o'sha turli o'sha imtiyozlar berildi, ya'ni bu imtiyozlar nafaqat agrobiznes, barcha sohalarga berildi. Albatta o'sha prezentatsiyamiz aynan shundan boshlasak, yaqinda o'sha 59-90 sonli prezident farmoni qabul qilindi. Mazkur farmon bilan bir qator umumiy, ya'ni barcha sohalar uchun soliq va bojxona imtiyozlari taqdim etildi. Shu sababli bu imtiyozlar aynan o'sha agrobiznes subyektlari shundan taalluqli va bularni biz hozir ta'kidlab o'tamiz. Birinchi navbatda o'sha 59-90 sonli farmon bilan kichik tadbirkorlik subyektlariga aynan o'sha mol-mulk va yer solig'idan ozod qilish bo'yicha imtiyoz berildi. Ya'ni bu imtiyoz 1-iyundan 1-sentyabrgacha amalda bo'ladi. Kichik tadbirkorlik subyekti deganda albatta nimani tushunamiz? Kichik tadbirkorlik subyekti agrobiznesdagi subyektlar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni qishloq xo'jalik sohasida 50 tagacha xodim bo'lgan subyektlar, tadbirkorlik subyektlari bu o'sha kichik tadbirkorlik subyektlari hisoblanadi. Bu qayerda yozilgan? Buni ham men hozir aytib o'taman. Ya'ni o'sha Vazirlar Mahkamasining 275 sonli qarori bor, 24 avgustda chiqqan 2016 yil. Mazkur qarorda aynan bu rus tilidagi tahrirda matnni ko'rsanglar, mazkur qaror o'sha matnida har bir sohada o'sha kichik biznesni xodimlar soni nechtagacha bo'lishi mumkinligi yozilgan. Ya'ni o'sha belgilangan son yozilgan. Masalan, o'shanda qishloq xo'jalik sohasidagi biznes faoliyat uchun umuman tadbirkorlik subyektlari uchun uzr, g'anchir aka, men 929-86-35 uzr. Kichik tadbirkor qishloq xo'jaligi sohasidagi tadbirkorlik subyektlari uchun 50 tagacha o'sha maksimal ishchilar soni 50 tagacha qilib belgilangan. Ya'ni agarda sizda xodimlar soni 50 tagacha bo'lsa va siz o'sha kichik tadbirkorlik subyekt sifatida davlat ro'yxatida o'tgan bo'lsangiz, qishloq xo'jaligi sohasida albatta sizga yer solig'idan, xuddi shuningdek agar sizda mol-mulk solig'i to'lanadigan bo'lsa, mol-mulk solig'idan 2020 yil 1 sentyabrgacha ozod qilinasiz. Bu birinchi imtiyozimiz 59-96 sonli prezident farmoni bilan berilgan. Xuddi shuningdek yana bir imtiyoz bor. Bu imtiyozimiz aynan o'sha 2020 yil 1 maydan boshlab 1 iyulgacha berilgan. Albatta juda qisqa muddatki, lekin summa, ya'ni o'sha soliqdan ozod qilinadigan imtiyozdan ozod qilinadigan miqdor, mablag' miqdori o'ziga yarasha yuqori, xususan ijtimoiy soliq stavkasi aynan o'sha kichik korxonalar uchun, kichik tadbirkorlik subyektlari uchun 12%dan 1% kamaytirilgan. Ya'ni albatta siz o'sha 50 tagacha xodimingiz bo'lsa va qishloq xo'jaligidagi tadbirkorlik subyekti bo'lsangiz, siz o'sha har bir xodimingiz uchun ish haqidan 12% miqdorida ijtimoiy soliq to'laysiz. Mana shu ijtimoiy soliqni 1 maydan 1 iyulgacha 12% emas, 1% miqdorida to'laysiz. Bu ham albatta hozirgi kunda karantin davrida ko'pchilik tadbirkorlik subyektlari o'sha nima deydi, xodimlarini ishdan bo'shatish, ularni ta'tilga chiqarishga majbur bo'lishmoqda, o'sha moliyaviy bir inqiroz sababli. Mana bu imtiyoz aynan ularni o'sha xodimlarni nima deydi, to'lamaydigan ish ta'tiliga chiqarishdan saqlash va ularni xodimlarni oylik to'lashni rag'batlantirish maqsadida xuddi mana shunaqa imtiyoz taqdim etilgan tadbirkorlik subyektlariga. Bu albatta o'sha boya aytgandek qishloq xo'jaligidagi kichik, qishloq xo'jaligi sohasida kichik tadbirkorlik subyektlari uchun ham taalluqli. Yana bir bizda nima deydi, bir yengillik desak ham bo'ladi. Bu soliq bo'yicha albatta aynan o'sha yana kichik tadbirkorlik subyektlari 2020 yil 15 may holatiga aynan o'sha mol-mulk va yer solig'idan 2020 yil 1 yanvardan boshlab hosil bo'lgan penya va jarimalar summalari hisobdan chiqariladi. Bu nima degani? Bu masalan siz kichik tadbirkorlik subyektisiz, ya'ni va sizda 2020 yil 15 maygacha 2020 yil 1 yanvardan 15 maygacha bo'lgan muddatda mol-mulk va yer solig'i bo'yicha qanaqadir o'sha soliqlarni o'z vaqtida to'lamaganingiz uchun nima deydi, penya va jarimalar hisoblangan soliq organlari tomonidan va mazkur soliq o'sha penya va jarimalar summalari endi siz hisobdan chiqariladi, ya'ni siz ularni to'lamaysiz. Bu ham o'ziga yarasha bir yengillik desak to'g'ri bo'ladi. Bu albatta agrobiznes uchun ham taalluqli, ham yoddan chiqarmaslik kerak.
Çünkü kişi biznes boyutkenlik, illikte geçişçisi bulan agrobiznes subyektleri bu kişi biznes subyekti kısablandı. Ve yana bir nümadiydi bu yengillik deb aytishimiz mumkin. Soliqlar bo'yicha 2020 yil 1 oktyabrgacha bo'lgan davrda soliq organlari vaqtincha qiyinchilikni boshdan kechirayotgan xo'jalik subyektlariga, ya'ni tadbirkorlik subyektlariga desak bo'ladi, mol-mulk solig'i, yer solig'i, suv resurslaridan foydalangani uchun soliq bo'yicha penyalar hisoblanishini to'xtatib turishi lozim. Xuddi shuningdek, soliq qarzini majburiy undirish choralarini ko'rmasligi lozim. Albatta, bu prezidentimiz 5969-lik farmoni bilan qabul qilingan berilgan imtiyoz yengillik. Ya'ni agar sizda 2021 yil 1 oktyabrgacha muddatda sizda mol-mulk, yer solig'i, suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliqlar uchun qanaqadir penya hisoblanadigan bo'lsa, bu uchun noto'g'ri hisoblanadi. Ya'ni bu yerda bitta muammo emas, tushuntirish olib borish kerak bo'lgan joyi bor. Vaqtinchalik qiyinchilikni boshdan kechirayotgan xo'jalik yurituvchi subyektlar. Bu tushunchaga qonunchilik bilan ta'rif yo'q. Bu bo'yicha albatta siz soliq organlariga murojaat qilishingiz kerak va unda sizga, agar siz haqiqatdan o'sha qiyinchilikni boshdan kechirayotgan bo'lsangiz, sizga ular penya hisoblashni to'xtatish lozim. Aynan mana shu ko'rsatilgan soliq turlari bo'yicha. Va xuddi shu bilan birga, agar sizda soliq qarzi bo'ladigan bo'lsa, soliq qarzlarini majburiy undirish choralarini ko'rmasligi lozim. Ya'ni sizda majburiy hisob raqamingizga, misol keltirib aytadigan bo'lsak, taqiq qo'yib qo'yish yoki ularga boshqacha bir tartibda sizda moliyaviy jihatdan o'sha mablag'ni undirib olish chorasini ular ko'rmasligi lozim. Bu soliq organlari. Bu bo'yicha e'tibor berish lozim. Bitta narsani yoddan chiqarmanglar, bizga tadbirkorlarga murojaat bo'lgan, ya'ni bir boshqacha bir holatda, ya'ni sud qarori chiqqan, sizda soliq qarzingiz bor va soliq qarzini to'lamaganingiz uchun sud qarori chiqib, sizdan o'sha soliq qarzini majburiy undirish chorasini ko'rish bo'yicha sud qarori chiqqan. Tadbirkorlar murojaat qilishdi, konsultatsiya so'rab. Bu bo'yicha mana shu norma amalga nima deydi, joriy qilinadimi, shunga ham o'tadimi? Ya'ni MITga ham taalluqlimi degan ma'noda. Bu albatta MITga taalluqli emas. Ya'ni mana mazkur norma faqat soliq organlariga, aynan soliq qarzini undirish bo'yicha taalluqli. MIT u sud qarorlarini ijro etadi, ya'ni soliq qarzini undirish bilan shug'ullanmaydi. Albatta sud soliq qarzi sud qarori bilan undirish nazarda tutilgan bo'lsa, MIT bu bilan shug'ullanishi mumkin. Keyingi slaydimiz yana bu nima deydi, aynan qishloq xo'jaligi sohasidagi tadbirkorlar uchun bir o'ziga yarasha yengillik. Chunki hozirgi kunda hamma biladi, karantin davrida ko'pchilik davlatlar o'z chegarasini yopdi yoki ko'pchilik davlatlarda o'sha korxonalar, tadbirkorlik subyektlari bankrotlikka uchramoqda. Bizdan tadbirkorlar, ya'ni eksport bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarimiz, masalan, nima deydi, chet elga qanaqadir tovar chiqarib yuborgan, eksport qilgan, lekin pul kirib kelmagan. Hamon xabar bo'lsa kerak, albatta tashqi savdo operatsiyasi bo'yicha 120 minggacha o'sha ish bajarilganligi uchun yoki chiqarib yuborgan tovar uchun pul O'zbekistonga kirib kelishi kerak. Bunda mana mazkur holatdagi o'sha pul kirib kelmaganligi, ya'ni debitor qarzdorlik uchun xo'jalik yurituvchi subyektlarga jarimalar qo'llash to'xtatiladi. Bu albatta 2020 yil 1 oktyabrgacha. Ya'ni bu qishloq xo'jalik korxonalariga, ya'ni eksportdan taqiqlanadigan, shug'ullanadigan qishloq xo'jalik korxonalariga taalluqli. Bizda juda ko'p bunaqa korxonalar, aynan Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston, boshqa o'sha davlatlarga qishloq xo'jalik mahsulotlarini, xususan o'sha meva sabzavot mahsulotlarini eksport qiladigan korxonalar juda ham ko'p va bular uchun, ular uchun bu narsa juda ham bir katta yengillik bo'ladi deb o'ylayman men. Va yana bir nima deydi, norma yengillik degan bo'ladi bu narsani. Bu albatta soliq kodeksida nazarda tutilgan, ya'ni o'zi ishlab chiqargan qishloq xo'jalik mahsulotini realizatsiya qiladigan korxona, ya'ni o'sha masalan sizda qanaqadir qishloq xo'jalik korxonasi bor, yeringiz bor, qanaqadir bog'ingiz bor, sabzavot ekadigan polizlar maydonlar bor va siz o'sha joyda yetishtirilgan mahsulotni o'zingiz realizatsiya qilsangiz, ya'ni siz o'zingiz sotsangiz, masalan o'z qishloq xo'jalik mahsulotingiz yoki o'zingiz qayta ishlab uni qayta ishlab chiqqan holda sotsangiz, unda sizni o'sha mahsulot doirasida foyda solig'i sizga 0 stavkada qo'llanadi. Ya'ni masalan 1 yillik foydangiz 100 million so'm bo'lib, uni 50 million so'mi nima deydi, mana aynan xuddi mana shunaqa o'zingiz ishlab chiqargan qishloq xo'jalik mahsulotini realizatsiya qilishdan kelib tushgan bo'lsa, siz 50 million uchun 15% miqdorda foyda solig'i to'laysiz va qolgan 50 million so'm uchun esa 0 stavkada hech qanaqa soliq to'lamaysiz oddiy tilda aytib. Bu o'sha qishloq xo'jalik sohasidagi tadbirkorlar uchun bir imtiyoz, soliq imtiyozi, soliq kodeks bilan
nazarda tutilgan va bitta narsani aytib o'tishim kerak, o'zi ishlab chiqargan qishloq xo'jalik mahsulotini realizatsiya qilish, ayni o'sha qishloq xo'jalik tovar ishlab chiqaruvchilari degan tushunchalar bu narsa qaysi korxonalarga tatbiq qilinadi, o'sha soliq kodeksining 57-chi moddasida buni kriteriyalar, mezonlar keltirilgan, o'sha mazkur o'sha mezonlarga tushadigan korxonalargagina mazkur imtiyoz tatbiq qilinadi. Shu narsani hisobga olinglar, bu o'sha soliq kodeksini 57-chi moddasida keltirilgan mezonlarga javob berish kerak bunaqa korxonalar. Va yana bir nima deydi imtiyoz, bu albatta issiqxonalar uchun berilgan imtiyoz, chunki hozirgi kunda bizda juda ko'p issiqxonalarga ehtiyoj katta deb aytsak ham bo'ladi iqtisodiyotda, chunki issiqxona hammamiz bilamiz kichkinaroq bir yerdan ko'proq mahsulot olish, xuddi shuningdek mana bu iqlim noqulay bo'lgan sharoitlarda ham buni nima deydi ko'proq bir mahsulot yetishtirish, foyda olish maqsadida tashkil qilinadi. Bu biz uchun juda ham katta foydasi bor, ya'ni O'zbekiston sharoiti uchun ham. O'tgan vebinarda ham aytib o'tgandik, xususan men o'zim bilaman, men o'zim ishlaganman korxonalar bilan. Aynan jismoniy shaxslar bilan ham ishlaganman, o'zim tomir pastda issiqxona qilgan, xususan o'sha fevral, mart oylarida oddiy o'sha sabzavotlarni, ko'chatlarni ekish, gullarni, ko'chatlarni ekish va ularni realizatsiya qilish orqali o'rtacha 100 millionga yaqin daromad olishini ma'lum qilishgan mazkur tadbirkorlik subyektlari. Men aynan o'rtacha summani aytyapman. Va davlat bu narsani juda yaxshi tushunadi, shu sababli aynan o'sha zamonaviy issiqxona komplekslari, ularni to'plovchi qismlari, o'sha karton idishlar, gofrlangan karton ishlab chiqaruvchida aynan ularda o'sha foyda solig'i, yagona soliq va nima deydi qo'shilgan qiymat solig'idan ozod etiladi. Albatta, yagona soliq degani bu hozirgi kunda aylanmadan olinadigan soliq deb soliq kodeksi yangi tushuncha bilan berib o'tilgan. Va yana bitta narsa bor, mazkur nima deydi ozod qilingan summalarni albatta siz maqsadli ishlatishingiz kerak, ya'ni o'sha imtiyozdan siz nima deydi imtiyoz sababli siz chegirib qolgan summani xohlagancha ishlatolmaysiz. Bunda o'sha qolgan mablag'ni siz ishlab chiqarish texnik va texnologik jihatdan qayta jihozlashga, modernizatsiya qilishga va rivojlantirishga yo'naltirishingiz lozim. Mana shu narsani yoddan chiqarmaslik kerak albatta. Xuddi shuningdek bitta narsa, yaqinda bir nima deydi o'sha prezident farmoni bilan shunaqa imtiyoz berildi, aynan qo'shilgan qiymat solig'i bilan agar siz ozod etilgan bo'lsangiz buni maqsadli yo'naltirish endi kerak bo'lmaydi. Endi siz men albatta mazkur e'tibor beringlar, mazkur soha bo'yicha aytaman, aynan siz mana shu faoliyat uchun, mana shu narsa uchun foyda solig'i, mana yagona soliq, ya'ni aylanmadan to'lanadigan soliq uchun ozod soliqdan ozod etilsangiz o'shagan mablag'ni maqsadli yo'naltirishingiz kerak. Va yaqinda o'sha aprel oyida chiqqan farmon bilan yana qo'shilgan qiymat solig'idan agar siz ozod etilsangiz undan qolgan mablag'ni maqsadli ishlatish majburiyati bekor qilinadi, ya'ni siz qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinganingiz bo'yicha qanchadir mablag' chegirib qolsangiz uni xohlagancha ishlatasiz. Shu narsani yoddan chiqarmanglar. Keyingi bu imtiyozimiz bojxona to'lovlaridan ozod qilingan, aynan xuddi shu mahsulotlar albatta O'zbekiston Respublikasi ishlab chiqarilmaydigan bo'lsa, shu narsani yodda tutinglar, O'zbekiston Respublikasi ishlab chiqariladigan bo'lsa uni bojxona sizlarga imtiyoz bermaydi. Bojxona to'lovlaridan ozod etilgan bu O'zbekistonda ishlab chiqarish, ishlab chiqarilmasligini o'sha iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzurida markaz bor, ya'ni ekspertizadan o'tkazish markazi. Mazkur markazdan siz xulosa olasiz albatta bu imtiyozlarni qo'llash bo'yicha. Va ular agar mazkur mahsulotlar, ya'ni o'sha zamonaviy issiqxona kompleksi, gofrlangan karton idishlar bo'yicha hujjatlarga bermasa, nima deydi O'zbekistonda ishlab chiqarilmasa mazkur mahsulotlar, siz ularga bojxona to'lovlaridan ozod qilish bo'yicha imtiyozlarni olishingiz mumkin. Va yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman, bunda mazkur imtiyoz 2021 yil 1 yanvariga qadar berilgan, ya'ni mazkur yil oxirida tugaydi degani mazkur imtiyoz muddati. Albatta keyinchalik bu narsa cho'zib yuborilmasa va yuridik shaxslarga berilgan. Keyingi balaroq qilishga harakat qilaman. Keyingi nima deydi imtiyozimiz, bu albatta bojxona to'lovlaridan imtiyoz berilgan 2021 yil 1 noyabrga qadar albatta o'sha anasini ona bali o'sha baliq mahsuloti aka, Sherzod aka, men bora uzr, tovushingiz o'sha mahsulotlarni qayta ishlash, muzlatish, saqlash zarur bo'ladigan asosiy uskunalar
va meliorasiya ishlari uchun o'sha maxsus texnika va tirik baliq tashuvchi transport vositalari albatta ulardan bitta sharti bor, O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan bo'lsa boshqa to'lovlardan ozod etiladi. Ya'ni har bittasiga o'sha prezidentimizning 38-18 sonli qarori bor, mazkur qaror bilan boshqa to'lovlar stavkalari tasdiqlangan, mazkur stavkalardan ozod etiladi mazkur nima deydi? Xuddi shuningdek, mana chet el davlatlarini o'sha shuba korxonalari, firma do'konlari, tarmoqlar va tadbirkor subyektlar tomonidan ham baliqchilik xo'jaliklari ehtiyoj uchun chetdan olib kelinadigan o'sha omuqdagi mineral o'g'itlar ham bojxona to'lovlaridan ozod etiladi. Albatta, men birinchi nima deydi, bu imtiyoz bo'yicha yana qaytarib o'tmoqchiman. Bu respublikada ishlab chiqarilmaydigan mahsulotlar bo'lishi kerak. Agar respublikada ishlab chiqariladigan bo'lsa, bu imtiyoz taqdim etilmaydi sizga. Shu narsani yodda tutish kerak. Keyingi imtiyozimiz tashkil qilayotgan baliqchilik klasterlariga taalluqli. Bunda bitta asosiy nima deydi talabi kamida 50 tonna baliq yetishtirish quvvatiga ega bo'lgan o'sha klasterlar 2009 yil 1 yanvardan boshlab dastlabki 3 yil davomida eslab qolinglar barcha soliq va davlat maqsadli jamg'armalaridan majburiy ajratmalardan ozod etiladi. Albatta, hozirgi kunda davlat maqsadli jamg'armalariga majburiy ajratmalar bekor qilindi, lekin barcha soliqlar o'zi ham juda katta bir tushuncha, juda katta mablag' bo'ladi. Shu joyda men bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Hammalaring bilasizlar, albatta har kuni qonunlar o'zgaryapti, har kuni imtiyozlar berilib bekor qilinyapti. Yaqinda bir prezident farmoni chiqdi, ayrim o'sha imtiyozlarni bekor qilish bo'yicha va yurda shunaqa bir tushuncha, shunaqa bir norma bor. Shuni iltimos o'zlaringa nima deydi, zavetga qilib qo'yishlaringiz mumkin. Men buni hamma faoliyat uchun aytib o'tmoqchiman. Agarda ijtimoiy soliq bo'yicha, ya'ni oylik ish haqi siz berasiz, ish haqi o'sha umumiy siz bergan ish haqining 12% miqdorida to'lanadigan ijtimoiy soliqdan ozod qilish bo'yicha imtiyoz to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilmagan bo'lsa, siz mazkur o'sha ijtimoiy soliq to'lashingiz kerak. Ya'ni mana bu yerda qaranglar, majburiy soliqlardan ozod etish kerak, ozod qilinadi deyilgan, lekin ijtimoiy soliqdan ozod etiladi to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilmagan. Demak, oxirgi farmon bo'yicha mazkur sohadagi o'sha baliqchilik klasterlari ham ijtimoiy soliq to'laydi. Ya'ni barcha soliq degan bo'lsa ham ijtimoiy soliq to'laydi. Shu narsaga e'tibor beringlar. Agar sizlarda imtiyoz aynan ijtimoiy soliqdan ozod etiladi deyilgan bo'lsa, buni to'lamaysiz. Lekin ijtimoiy soliq to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatmasdan barcha soliqlardan ozod qilinadi deb imtiyoz berilgan bo'lsa, unda ijtimoiy soliqqa to'laysizlar. Mazkur narsani normani yodda saqlanglar. Albatta, bu nafaqat agrobiznes uchun, boshqa sohadagi tadbirkorlar uchun ham taalluqli. Buni ikkinchi slaydimizga o'tamiz. Men yana bir marta aytib o'tmoqchiman, bizda salgina nima deydi? Yuridik jihatdan yuristlar shunaqa sal zerkanli bo'ladi, ya'ni ko'proq ma'lumot berishga harakat qiladi. Har bitta nima deydi, so'zga prediksiya qiladi deydi-ku. Shu sababli albatta, men uzr so'rayman, agar qanaqadir o'sha texnik nosozlik bo'layotgan bo'lsa. Sherzod aka, tovushingiz past chiqyapti, keyin qayergadir yo'q bo'lib qoldingiz. Uzr so'rayman, albatta. Ozgina texnik nosozlik bo'lib qoldi bizda. Internet bo'yicha o'zingiz bilasiz, ashirak ozgina. Hurmatli ishtirokchilar, ozginagina bir nosozlik, texnik nosozlik bo'lib turibdi, ko'rayotganingizdek.
Biroq o'ylaymanki, bugungi mavzu qiziqarli bo'lib o'tyapti, chunki qonun doim bu qiziqarli va kerakli mavzu. Sherzod aka, qaytib keldingizmi? Ha, eshitilyapti, lekin past chiqyapti nimagadir. Gapirib ko'ring-chi, biron bir uzoqroq gapiring-chi. Mana shunday hodisalar ham bo'lib turadi. Ozgina Agrokomp loyihasi to'g'risida yana bir ma'lumot berib o'tsam, biz ishchi guruh bo'lib yaqindagina Yangiyo'l, Bekobod, Bo'ka, keyin Namangan viloyatidagi 3 tumanga borib keldik. U yerda qovunchilikni o'rgandik. Ya'ni qanday bir nima deydi? Mana shu qovun yetishtirishda o'ziga yarasha bir nima muammolari kerak bo'lsa, insonlarda o'zini g'oyalari ham bor ekan. Mana shularni o'rgandik. Ya'ni Agrokomp loyihasi deganda biz faqatgina mana shu kichkinagina nima deydi, webinar doirasida to'xtab qolayotganimiz yo'q. Bu ko'p tarmoqli yo'nalishda ketayotgan bir jarayon. Shu sababdan ham mana shu yuridik maslahatlar, ya'ni yuridik mavzular to'g'risida webinarlar ham asta-sekin olib borilyapti. Keling, bo'lmasam Sherzod aka to'g'risi, Sherzod akani ozgina tekshiraylik. Sherzod aka, shu yerdamisiz? Hurmatli ishtirokchilar, texnik nosozliklar uchun albatta uzr so'raymiz. O'ylaymanki, hozir ularni bartaraf etamiz. Hop, Sherzod aka. Sherzod akada internetlari uzilib qoldi deb o'ylayman, chunki umuman chatda ham simlari ko'rinmayapti. Vaqtdan foydalanib, mana shu fursatdan foydalanib, o'zingiz qaysi sohalarda faoliyat yuritishingizni asta-sekin yozib chiqsangiz, agar imkoniyat bo'lsa, telefondan kirgan bo'lsangiz, shu ko'rayotgan videoingizni yuqori joyida odamchani logotipi bor. Mana shunga bir marta teksangiz, sizni chatga olib chiqadi. O'sha chatda qaysi sohada faoliyat yuritishingizni bemalol yozsangiz, biz xursand bo'lardik. Uzr so'rayman, Asir aka, menda ozgina texnik nosozlik bo'lib qoldi internet bo'yicha. Xo'p, bo'lib turadi. Endi bizning internet ham shu koronavirus tekdimi deb o'ylaymanda. Endi Toshkentdan 400 km nariga internet ham shunaqa yetib kelgan. Uzr so'rayman shuning uchun. Ama prezentatsiyani davom ettiraversam bo'ladi agar. Uzr so'rayman, hurmatli webinar ishtirokchilari. Albatta, bizda videoni ozgina nima deydi, montaj, mana shu texnik nosozliklarni ortiqcha qismlarini olib tashlangan holda YouTube kanaliga qo'yiladi. Keyingi imtiyozimiz bu boshqona bo'yicha, albatta bu parrandachilik sohasiga berilgan. O'tgan safar ham biz aytib o'tgandik, turli o'sha moliyaviy yordamlarni aynan parrandachilik sohasi bo'yicha
bunda ham aynan o'sha nasliy ona tovuqlar va boshqa turdagi o'sha ular uchun aynan o'sha parrandachilik uchun texnologiya asbob-uskunalarini sotib olish, ularni parranda yetishtirishni tashkil qilish, boshqa mazkur sohadagi o'sha ixtisoslashgan binoshotlarni qurish va boshqa nima deydi faoliyat uchun maxsus texnika ehtiyot qismlar va boshqa asosiy vositalar olib kirilganda ular bojxona to'lovlaridan ozod qilinadi. Xuddi shuningdek o'sha chet el, xuddi nima deydi baliq sanoatiga berilgan singari mazkur sohada ham o'sha chet el tashkilotlari, firma do'konlari, xuddi shuningdek o'sha tadbirkor subyektlar tomonidan parrandachilik xo'jaliklari ehtiyoji uchun turli o'sha chet eldan olib kelinadigan parranda ozuqasi, ozuqa o'sha qo'shimchalari va veterinariya preparatlari bojxona to'lovlaridan ozod qilinishi o'sha qonunchilik bilan belgilangan. Keyingi imtiyozimiz ham aynan o'sha nima deydi yengillik deb aytishimiz to'g'riroq bo'ladi bu narsani, xususan asalarichilik sohasida bunda ham o'sha bitta nima deydi o'zgarishi talab bor. Aynan o'sha O'zbekiston asalarichilik uyushmasini a'zosi bo'lgan, mazkur uyushmani a'zosi bo'lib mazkur uyushma buyurtmasiga asosan o'sha a'zolarga asal yig'ish mavsumi davomida o'rmon fondi yerlari, birinchi navbatda o'sha muhofaza qilinadigan tabiiy hududlar va o'sha tog' va tog'oldi hududlari, xuddi shuningdek o'sha tabiiy pichanzor va yavlular qishloq xo'jalik yerlaridan foydalanish uchun bepul beriladi. Bepul nimaga bepul beriladi deymiz? Ya'ni ijara to'lovi olinmaydi, yer solig'i olinmaydi. Yer solig'i emas, ijara to'lovi olinmaydi desak to'g'riroq bo'ladi. Aynan shu narsani yodda tutinglar, agar sizlarda asalarichilik bilan shug'ullanish qanaqadir nima deydi bir tashabbus bo'ladigan bo'lsa, shug'ullanmoqchi bo'lsa, reja bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda siz mazkur uyushmaga a'zo bo'lishingiz kerak va shundan so'ngra siz uyushmaga murojaat qilishingiz kerak. Uyushma shu bo'yicha o'sha tegishli vakolatli organlarga buyurtma bilan murojaat qiladi. Ya'ni ana shunaqa shakldagi yer, shakldagi o'sha yerlarni bepul foydalanishga olish uchun. Shuna bu asalarichilik sohasidagi bir yengillik edi. Xuddi yana shunaqa bojxona imtiyoz berilgan asalarichilar uyushmasiga a'zo bo'lgan tashkilot 2023 yil 1 yanvarga qadar berilgan mazkur imtiyoz aynan o'sha asalar sohasidagi ma'lum turdagi mahsulotlar mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan o'sha ular bojxona to'lovlaridan ozod qilinadi. Bunda ham asosiy talab asalarichilik uyushmasiga a'zo bo'lishlari kerak. Agar siz uyushmaga a'zo bo'lmasangiz, sizga nisbatan bojxona to'lovi tatbiq etilmaydi. Bu narsa juda ko'p savollar keltirib chiqargan. Ya'ni nima uchun biz uyushmaga a'zo bo'lishimiz kerak? Albatta, men uni faqat qonunchilikdagi normani deydi hozir aytib o'tyapman. Uni albatta qanaqadir baholash endi meni vazifam kirmaydi, lekin juda ko'p savol bo'lgan. Shu narsani albatta esingizdan chiqarmasligingiz lozim. Uyushmaga birinchi navbatda a'zo bo'lish kerak. Agar siz bojxona imtiyozidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, mazkur turdagi. Yana bir o'ziga xos xususiyat aytib o'tmoqchiman. Lirik chekinish sifatida eng kam, masalan, qishloq xo'jalik sohasidagi faoliyat turlari bo'yicha eng kam qaror chiqqan faoliyatlardan biri bu asalarichilik. Ya'ni 2 yo 3 ta hujjat chiqqan mazkur oxirgi 3-4 yilda. Hamma 2 ta emas, 2 ta yo 1 ta chiqqan. Senga to'g'riroq. Boshqa sohalar bo'yicha juda ko'p hujjatlar chiqyapti. Men aytib o'tishim kerak, pillachilik, misol uchun chorvachilik, asalarichilik bo'yicha faqat o'sha 1 yo 2 ta hujjat umuman qabul qilingan. Mazkur sohada, ya'ni juda kam hujjat qabul qilingan bir sohadan biri. Keyingi imtiyozimizga o'tamiz. Bu yana asalarichilik subyektlari bo'yicha bu ham bojxona imtiyozi aytsak to'g'ri bo'ladi. Ya'ni o'sha vaqtincha olib chiqish bojxona rejimiga qo'yilgan o'sha qo'shma mamlakatlarga ko'chirib chiqarish natijasida yig'ib olingan tabiiy asal. Albatta, bu yerda biz nima deydi tashqi iqtisodiy faoliyat kodini ham o'sha keltirib o'tganmiz. Mazkur o'sha bojxona kodi bilan olib kirilgan asal respublika hududiga olib kirilganda o'sha 2022 yil 1 yanvarga qadar bojxona to'lovlaridan ozod etiladi. Va biz hamma hozir mana imtiyozlarni aytib o'tganda qavs ichida yozib ketyapmiz. Bojxona rasmiylashtiruvi uchun yig'imlardan tashqari. Ya'ni mazkur yig'imlar to'lanadi. Ya'ni agar siz bojxonadan o'tayotganingizda qanchadir miqdorda to'lovlarni amalga oshirish sizdan talab etilsa, bunga hayron qolmang. Ya'ni bu albatta bojxona barcha bojxona to'lovlaridan ozod etilishi mumkin, lekin bojxona rasmiylashtiruvi uchun yig'imlardan ozod etilmayapti. Va keyingi slaydimizda aytib o'tishim kerak, bu oziq-ovqat yetishtiruvchilar xuddi shunday o'sha tejamkor sug'orish tizimini joriy qilgan, ya'ni tomchilatib va o'sha yomg'irlatib sug'orish tizimlarini olib kiradigan, ularni butlovchi qismlarini ishlab chiqaruvchilar tomonidan olib kiriladigan tomchilatib yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy etish uchun zarur bo'lgan o'sha butlovchi qism va xomashyolar ham albatta biz keyingi slaydda bularni ro'yxatini keltiramiz. 2022 yil 1 yanvariga qadar bojxona to'lovlaridan ozod etilgan.
Albatta bu mana keyingi slaydga o'taman. Keyingi slaydda ularni ro'yxati keltirilgan. Mana mazkur turdagi 6 turdagi nima deydi, buyumlar, xomashyo va tovarlar. Bu yerda mana tashqi savdo faoliyat kodi ham, ya'ni biz TNV kodi deymiz. Bular ham keltirilgan. Mazkur o'sha turdagi tovarlarni olib kirganda bojxona imtiyozlari qo'llaniladi, ya'ni sizlar hech qanaqa bojxona to'lovi to'lamaysizlar 2022 yil 1 yanvariga qadar. Xuddi shuningdek, yana bir bizda imtiyoz bor, bojxona imtiyozi. Bu o'sha paxta xomashyosini mahalliy ishlab chiqaruvchilari, xuddi shuningdek o'sha tom ishlab chiqarish tizimi ishlab chiqaruvchilari tomonidan olib kiriladigan o'sha tom ishlab chiqarish texnologiyasini joriy etish bo'yicha zarur bo'lgan butlovchi qismlar va xomashyo ham 2021 yil 1 yanvariga qadar bojxona boj to'lashdan ozod etilgan. Bunda e'tibor bersanglar, bojxona yig'imlari haqidagi istisno keltirilmagan, ya'ni bojxona yig'imlaridan ham ozod qilinadi. Va asosiy narsaga e'tibor beringlar. Tom ishlab sug'orish, aynan o'sha paxta xomashyosini mahalliy ishlab chiqaruvchilari va tom ishlab sug'orish tizimini ishlab chiqaruvchilar tomonidan. Mana shu ikkita turdagi tadbirkorlik subyektlari tomonidan o'sha butlovchi qismlar olib kiriladigan bo'lsa, albatta bu butlovchi qismlarni ham ro'yxatini keltirganmiz. Ular o'sha 2021 yil 1 yanvariga qadar bojxona to'lovidan ozod etiladi. Mana mazkur turdagi 4 ta turdagi tovarni olib kirsa, o'sha aynan paxta xomashyosi yetishtiruvchilar va tom ishlab sug'orish texnologiyasini joriy etuvchi. Bu o'sha texnologiyani ishlab chiqaruvchi. Bizda bu texnologiyani ishlab chiquvchilar hozir ko'p. Xususan men o'zim o'sha konsultatsiya berib, xuddi shuningdek ularga yordam sifatida ishlaganman mazkur turdagi tadbirkorlik subyekti bilan. Ya'ni ular aynan nima deydi, men ishlagan o'sha turk investor tomonidan tashkil etilgan aynan tom ishlab sug'orish texnologiyasini joriy etgan. Shu texnologiyani ishlab chiqaradi, ya'ni o'sha uskunalarni ishlab chiqaradi. Mana xuddi shunaqa turdagi tadbirkorlik subyektlari mazkur turdagi mana 4 ta turdagi tovarni O'zbekistonga olib kirsa, ular bojxona bojlarini to'lashdan ozod etiladi. Va bizda oxirgi bir nima deydi, yengillik deymiz, buni ham imtiyoz emas, yengillik desak to'g'riroq bo'ladi. 2020-2021 yillarda mana o'rmon fondini o'zlashtirilmagan yer uchastkasidan foydalanadigan o'sha yerda yangitdan barpo etiladigan va ijaraga beriladigan yong'oqli bog'lar, ya'ni bular pista, bodom va yong'oq mahsulotlari. Mana 3 ta turdagi daraxtlarni ekib, yangitdan barpo etilsa bog', ular egallagan maydon bo'yicha o'sha 5 yil davomida ijara to'lovi nol stavkasi qo'llanadi. Bunda asosiy talab, yana e'tibor beringlar, 2020 va 2021 yillarda, ya'ni siz agar 2020 yoki 2021 yilda o'sha o'rmon fondini o'zlashtirilmagan yer uchastkalarida yangitdan mazkur 3 ta turdagi mana pista, bodom va yong'oq mevali bog'i barpo etsangiz, siz o'sha ijara to'lovini to'lamaysiz. Ya'ni nol stavka, sizga nol stavka qo'llanadi ijara to'lovini. Bu yengilliklar albatta hammasi qishloq xo'jaligi sohasidagi tadbirkorlik subyektlari uchun edi. Ya'ni biz umumlashtirishga harakat qildik, bu imtiyozlarni, bojxona imtiyozlari, soliq imtiyozlari va ba'zi bir yengilliklarni hozirgi kunda juda tez chiqyapti. Masalan, hozir mazkur 3 oy o'zida men o'zim aytib o'tishim mumkin, 6 tanga yaqin aynan tadbirkorlarni o'sha soliqlardan va bojxona to'lovlardan ozod qilish bo'yicha hujjatlar qabul qilindi. Yangi hujjatlar chiqyapti har kuni. Xabarlar bo'lsa, o'sha kuni kecha 20 iyul kuni ham o'sha prezidentimiz tomonidan yangi bir hujjat imzolandi, 60-29 sonli farmon. Ko'pchilik o'sha savol bilan murojaat qilayotgan edi, bu rasman e'lon qilindimi deb. Mana hozir o'sha Lexus saytidan tanishib chiqishlaringiz mumkin. U farmonda ham ko'p o'sha aynan kichik biznesga va boshqa tadbirkor subyektlarga yengillik va imtiyozlar berilgan. Hozirgi kunda albatta foydalanish kerak har bitta imtiyozdan, chunki imtiyozdan foydalanmasangiz albatta sizga ham bir nima deydi, iqtisodiy jihatdan bir noto'g'ri, chunki iqtisodiy inqirozni o'zi talab qilmoqda hozirgi kunda. Ko'pchilik iqtisodiy jihatdan bir qiyin ahvolga tushib qolgan. Agar sizda qanaqadir savollar tug'iladigan bo'lsa, iqtisodiy masalan o'sha imtiyozdan foydalanish bo'yicha yoki boshqa, albatta siz birinchi navbatda o'sha tadbirkorlar huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotlarga, mana savdo sanoat palatasi, biznes ombudsmanga murojaat qilish kerak. Hozirgi kunda o'sha soliq organlari ham, xuddi shunga o'sha mahalliy hokimiyatlar ham tadbirkorlarga ko'maklashish kerak degan bir vazifa qo'yilgan. Ularning ham vazifasi bor, ularga murojaat qilishlaring kerak. Ya'ni albatta siz masalan xabarim yo'q edi, o'qimagandim degan narsa, men o'ylayman, noto'g'ri bo'lardi. Iloji boricha mazkur imtiyozlardan, mazkur yengilliklardan foydalanishga harakat qilishlaringni tavsiya qilgan bo'lardi. Shu bilan bizani bugungi binarimiz ham tugadi.
agar kimdadir qanaqadir o'sha tushunmovchilik yoki savol bo'ladigan bo'lsa, masalan, chatga yozsangiz mumkin yoki men o'zimga shaxsan yozsangiz ham mumkin. Biz albatta javob berishga harakat qilamiz. Mana bu nima deydi, ishdagi vazifam ham shu, aynan tadbirkorlarga bir yuridik jihatdan yordam berish, ularga iloji bo'lsa mana huquqiy konsultatsiya berish, tushuntirishlarni olib borish. Sizlarga rahmat aytmoqchiman albatta, o'sha sabr qilib ishlaganlar uchun, ba'zi bir texnik nosozlik uchun uzr so'rayman. Hammalaringga rahmat. Albatta savol bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozsangiz mumkin. Xo'p, Sherzod aka, sizga avvalambor rahmat. Keling, bo'lmasam asta-sekin savollarni ko'rib chiqaylik. Boshida G'anisher degan G'anisher ismli ishtirokchimiz bir savol bergan edilar, to'g'rimi? Unga javob berdikmi? Menda savol bor. 43-35 sonli qaror va uning ilovasida butlovchi qismlar va ularga 2021 yil yanvar oyigacha bir qator imtiyozlar berilgan deb ko'rsatilgan. Lekin aniq bojxona bo'yicha kodlari bo'yicha qanaqa qilib o'sha butlovchi qismlarni aniqlab olsa bo'ladi? Shunga bir javob bersangiz, minnatdor bo'lardim, debdilar. Men shu 43-35 sonli farmonni o'qib chiqishim kerak, birinchi navbatda Alisher aka, men o'zlarga shuning uchun Telegram raqamimni qoldirdim, sababi ular aytgan narsani o'qib chiqishim kerak. Ko'pchilik imtiyozlar, bojxona imtiyozlari berilganda, ularning tagida yozildi, mana shakllantirilgan ro'yxat bo'yicha yoki Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan ro'yxat bo'yicha deydi. Va o'sha qarordan keyin yoki farmondan keyin yoki Vazirlar Mahkamasi o'sha qaror chiqadi, ya'ni ro'yxat qaysi tovarlarga mazkur imtiyozlar beriladi. Mana shunaqa ko'p nima deydi normalar tadbirkorlik subyektlarini albatta chalg'itadi. Birinchi navbatda ularga qiyinchilik ham tug'diradi. Men hozir bu narsani ko'rib aytib o'taman, 2021 yil mana 1 yanvargacha bojxona to'lovlari bo'yicha ro'yxat keltirilgan, o'sha qarori 5-chi lavhasida agar G'anisher aka bizani eshitayotgan bo'lsangiz, mana 13 turdagi mahsulot keltirilgan, u yoqda albatta TNVT kodlari bilan, ya'ni bojxona kodlari bilan mazkur mahsulotlarni 2021 yil 1 yanvargacha ulardan ozod qilingan holda olib kirishingiz mumkin deb aniq ko'rsatib o'tilgan. Menga shaxsan bir savol keldi bu yerda, Telegramdan yozishibdi. Agar biron bir qovunchi, qovun yetishtiruvchi shaxs asal, ya'ni asal arichilik bilan ham shug'ullanadigan bo'lsa, unga mana shu asal ari yo'nalishida imtiyozlar ishlaydimi, ya'ni manfaatini ola oladimi, yoki siz qovunchilikka faqat litsenziyangiz bor ekan, boshqa narsalarga o'tmas ekan bu deb qandaydir bir qonunchilikka zid kelib qoladimi deb so'rayaptilar. Albatta bitta narsani aytib o'tishim kerak. Asal arichilik xo'jaligi degan tushuncha aniq ta'rif yo'q, ya'ni asal arichilik bo'yicha bir hujjat degan. Bu yoqda mana hujjatni normasi shunaqa aytilgan. Boyagi men asal arichilik bo'yicha aytib o'tgan narsalarimga asal arichi agar yer bo'yicha, ya'ni boya biz aytib o'tdik, birinchi navbatda tabiiy pichanzor, yaylov va boshqa yerlar bepul beriladi degani, u yerda aytib o'tilgan asal arichilik xo'jaliklari uyushma a'zolariga deydi. Umumiy qonunchilik amaliyotdan kelib chiqadigan bo'lsak, o'rtacha faoliyatni 60%ini bir faoliyat, ya'ni sizning faoliyatingiz 60% masalan asal arichilik tashkil qiladigan bo'lsa, siz asal arichilik xo'jaligi hisoblanishingiz mumkin. O'rtacha amaliyot. Lekin bu yerda mana asal arichilik xo'jaliklari uyushma a'zolariga deyilgan. Lekin qonunchilik asal arichilik xo'jaligi degan tushunchaga aniq ta'rif yo'q. Ya'ni siz qaysi holatda asal arichilik xo'jaligi bo'lasiz? Qaysi holatda misol uchun boshqa faoliyatni shug'ullanyapsiz? Chunki siz amalga oshirishingiz yerda boshqa ekin ekishingiz mumkin. Xuddi shu bilan birga o'sha ekinni ustida asal arichilik xo'jaligini ham nima deydi, shakllantirishingiz mumkin. Ya'ni bu birinchi navbatda siz uyushmaga a'zo bo'lishingiz kerak. Ya'ni asal arichilik uyushmasiga. Siz agar qovun yetishtiryapsiz va xuddi shunday siz asal arichilik nima deydi bilan ham shug'ullanyapsiz va siz uyushmaga a'zo bo'ladigan bo'lsangiz, siz mazkur imtiyozlardan foydalana olasiz. Chunki mana ikkinchi bojxona imtiyozlarini aytib o'tadigan bo'lsam, u yerda asal arichilik uyushmasiga a'zo tashkilotlar tomonidan. Ya'ni siz agar qovun bilan birga asal arichilik faoliyatidan shug'ullanyapsiz va asal arichilik uyushmasiga a'zo bo'ldingizmi, siz mazkur nima deydi imtiyozlardan foydalana olasiz. Bu aniq yozilgan. Masalan, yuridik jihatdan shunaqa buni nima deydi ta'rif berish mumkin mazkur normaga. Rahmat kattakon sizning javobingiz uchun. Bu yerda Shamsuddin Saburov nomli ishtirokchimiz savol beribdilar.
hozirgi pandemiya sharoitida yetishtirilgan asalni chetga eksport qilish mumkinmi yoki ba'zi bir cheklovlar bormi? Ha, juda qiziq savol Rostam ham. Eksport qilsak bo'ladimi? Men yaqinda xuddi bitta narsaga to'qnash kelgan bir hujjat qabul qilingan edi. Ba'zi bir turdagi nima deydi, oziq-ovqat mahsulotlarini eksportdan taqiqlash. Ya'ni faqat Vazirlar Mahkamasi qarori bilan nima deydi, eksport qilish. Unda lekin asal mahsulotlari nazarda tutilmagan edi. Ya'ni oxir taqiqlamagan. Bu bilan men nima demoqchiman, ya'ni asal mahsulotlarining eksporti taqiqlanmagan edi oxirgi hujjatlar bilan. Yuristlarni endi men ham bir nechta yuristlar bilan o'z vaqtida ish yuritganman. Yuristlarni eng yoqtirgan gapi bu taqiqlanmagan bo'lsa, demak mumkin degan. Mumkin, albatta. Ibora bo'ladi. U qonunchilikda shunaqa norma bor-da, qonunchilik bilan taqiqlanmagan har qanaqa narsa mumkin. Albatta. Shamsiddin aka, o'z savolingizga javobni oldingizmi? Yozyaptilar. Sherzod aka, bir savolim. Sizni o'zingiz yuritadigan bir Telegram kanalingiz bormi? Alisher aka, men faoliyat bilan albatta 2015-16 yilda shug'ullanganman. Biz Yurist 24 degan bir loyihani amalga oshirganman. Ya'ni bepul yuridik maslahat degan. Albatta 2 yil bu loyihani amalga oshirib, keyinchalik ba'zi bir nima deydi, muammolar sababli biz u narsani to'xtatganmiz. Lekin o'zimni o'sha Telegram orqali juda ko'p keladi, chunki boshqa loyihalarda ham ishtirok etaman, xususan o'sha palata tomonidan palatani o'sha loyihalar bor, o'sha biznes klinika degan, ya'ni tadbirkorlarga bepul yuridik maslahat beradigan. Bu bo'yicha o'sha ko'plab murojaat qilishadi. Ko'pchilik balki o'sha Telegram nomerimni bilishadi yoki telefon raqamimni, albatta to'g'ridan-to'g'ri telefon qilishadi yoki yozishadi, harakat qilamiz o'sha maslahat berishga. Lekin shaxsiy Telegram kanalim mavjud emas mana. Demak, kanal hali ochmagansiz, lekin bir paytlar bitta kanal bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q, kanal hozir ham bor, lekin albatta yuritilmagan, juda 3-4 yilda bo'lib qoldi. Aha. Sizni shu kanal ochib yuritishdan nima to'xtatib turibdi? Mana shu tadbirkorlarda ko'ryapsiz, savollari juda ko'p ekan. Mana bir soatni orasida ham javob berish ko'plarga qiyin bo'lardi. Baribir agar batafsil beradigan bo'lsak javoblarni. Mana shu kanalni nima deydi, kashf qilishdi yoki yurgazishdi, bu vaqtda bo'lyaptimi muammo yoki qandaydir bir boshqa joylarda to'siqlar bormi? Albatta, birinchi navbatda vaqtda. Masalan, menda 2-3 ta loyiha bor, yuridik loyihalar, xususan hozirgi mana bizda regulation.go.uz sayti bor, loyihalar e'lon qilinadi. O'zimning fikrimni bildirish bo'yicha, loyihalar bo'yicha, tadbirkorlarga maslahat berish bo'yicha bizda bir turk investorlar bilan bir Telegram kanal guruh ochgan edik. Business in Investing Uzbekistan degan. U kanalda ba'zida yozib turamiz, lekin vaqt asosiy muammo. Bir savol keldi. Investitsion fond to'g'risida. Aytishligicha chet davlatlarda shunaqa bir korxonalar ochilar ekan. Ular qimmatbaho qog'ozlarni, masalan, chet kompaniyasidagi qimmatbaho qog'ozlarni mana shu O'zbekistonda turib sotib olish imkoniyatini berar ekan. Ha, masalan, siz kelib biron bir pulim bor, mana shu pulga men hech qanday nima deydi, tahdidsiz, risksiz investitsiya qilmoqchiman, lekin O'zbekistonga emas. Chet davlatini qimmatbaho qog'ozlarini, ya'ni biron bir kompaniyani ulushini sotib olmoqchiman deganda, mana shunday kompaniyani ixtiro qilib, ya'ni ixtiro emas, yuridik jihatdan yaratishdi. Nima qilsa bo'ladi? Buni shakli qanaqa yoki qanaqadir bir o'ziga yarasha miqdorda pul investitsiya kiritish kerakmi birinchi deb so'rashibdi. Investitsiya fondi degan bir tushuncha bor bizda. 2015-yilda investitsiya va pay fondlari to'g'risida qonun qabul qilingan. Agar o'sha internetda yozib ko'rsanglar chiqadi, bu o'sha 392-son degan qaror edi, aytmasam. Ya'ni o'sha investitsiya va pay fondlari to'g'risidagi. Bir muammo mana qiziqaman, xususan boya siz aytganingizdek, men ham xohlaganman, masalan Apple yoki Facebook aksiyalarini sotib olishi, qiziqib huquqiy o'sha qonunchilikda ham bir tiklab ko'rganmiz.
o'shanda shunaqa narsa bor edi, chet elda bizda o'sha bank hisob raqami ochishda ma'lum bir to'siqlar bor edi. Va yaqinda shu narsani bekor qilish bo'yicha bir topshiriqlar berilgan edi. Men oxirgi xabarim yo'q, shu narsa amalga oshirildimi, yo'qmi? Lekin agarda asosiy muammo shuni aytgan edi, aynan shu investitsion o'sha brokerlar bizga shu narsani aytgan edi. Men O'zbekistondagi masalan o'sha aksiyalar jamiyatidan aksiyalarni sotib olganimda xorijlik o'sha xorijiy kompaniyalar aksiyasini sotib olish uchun sizda xorijda bir hisob raqami bo'lishi kerak, bank hisobi. Menimcha hozirda bu muammo hal qilindi. Bu xorijda aksiyalarni sotib olish bo'yicha. Investitsiya fondlari bo'yicha investitsiya fondi bizda ochish mumkin. Bu narsa bo'yicha investitsiya fondi bu albatta sizni pulingizni olib bir ma'lum bir aktivlarga joylashtirish va sizga qanaqadir miqdorda pul ishlab berishdi. Albatta. Bular bor. Bu bir qonunni o'qib ko'ring, unda albatta bu ko'proq nimadir qimmatli qog'ozlar bozorga taalluqli soha. Bunda o'sha o'zgarish nimadir nazorat qiluvchi tartibga soluvchi tashkilot bor. Bu kapital bozorini rivojlantirish agentligi yaqinda 2009 yilda tuzildi. Agarda o'sha hozirgi kunda bu bu sohadagi ma'lum bir ruxsatnomalar kerak sizga, litsenziya kerak. Aynan o'sha investitsiya fondi bo'yicha. Lekin bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Hozir Adliya vazirligi tomonidan bir loyiha e'lon qilindi, prezident farmon loyihasi. Aynan o'sha litsenziyalarni bekor qilish bo'yicha. O'sha loyihada mana shu investitsiya fondi bo'yicha ma'lum litsenziya va ruxsatnomalarni bekor qilish bo'yicha takliflar o'rin olgan. Ya'ni agar biz o'sha loyiha chiqishini kutadigan bo'lsak, investitsiya fondini amal bo'yicha o'sha faoliyatni amalga oshirish faoliyat mazkur faoliyatni amalga oshirish ham juda soddalashtirildi. Hozirgi kunda litsenziyalar olish kerak. Unda bitta emas, uni o'ziga yarasha nima deydi? Bir lavozimlari, ma'lum bir sohalar bor. Ya'ni investitsiya fondida misol uchun aytish mumkin, ishonchli boshqaruv degan boshqaruvchi degan bir tushuncha bor. Ishonchli boshqaruvchi o'zi nima deydi? Bu ularda professional ishtirokchi deyiladi. Qimmatli qog'ozlar bozorini o'sha ishtirokchi hisoblanadi. Unga ham prosedura bor-da, har bitta nima deydi, mansabdor shaxs ushbu sohadagi, xuddi sohadagi o'sha sohani ma'lum bir yo'nalish uchun alohida ruxsatnoma, faoliyat uchun litsenziyalar bor. Bu endi yaqinda o'sha chiqadigan hujjat bilan balki bekor qilinadi. Yana rahmat Sherstaka, javob to'liq javob berganingiz uchun. Javobingizni yozib oldim. Yana bir savol. Mana hozir nima deydi? Tashqi iqtisodiy jarayonlar to'g'risida so'z yuritingiz. Masalan, bizni tadbirkor O'zbekistonda turib mahsulotni Xitoydan sotib olgan bo'lsa deylik. Biroq pandemiya sababli yoki boshqa bir sababli bu mahsulot bizga yetib kelmadi. Shunda biz qanday qonuniy nima deydi? Yordamlarga egamiz. Birinchi navbatda mana shu narsa juda katta bir muammo, Ashkir aka. Sababi nimaga muammo? Ko'pchilik tadbirkorlar o'shanda ham, hozirda ham shunaqa holat ko'p bo'lyapti. Xitoydan tovar olib kelganda yoki Amerikadan olib keladimi? Shartnomada arbitrajniy agavorka deydi, endi rus tilida shartnomada nizo kelib chiqqanda qaysi sudga murojaat qilish. Ya'ni o'sha shartnomani sudga tegishliligini ko'pincha ular qaramaydi shu narsa. Xitoylik taraf yozib qo'yadi uni Xitoy davlat sudiga yoki Xitoy masalan Gonkong arbitraj, Shanghai arbitraj, xalqaro arbitraj sudiga yozib qo'yadi va keyin bizni tadbirkor u arbitrajga borib murojaat qilish, buning uchun bir advokat yollash uchun yoki ishonchli vakil yollash uchun juda katta pul sarflash kerak yoki o'zi o'sha Shanghaiga, Gonkongga yoki Pekinga borib o'tirish kerak u narsa bo'yicha. Bu albatta juda katta xarajat, viza masalasi bor. Shuning uchun men albatta sizlar man shu hozirgi ishlayotganlar orasida tashqi iqtisodiy faoliyat amalga oshiradigan tadbirkorlar bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda o'sha nizo kelib chiqqanda sudlov masalasiga alohida e'tibor bering. Sizlar yozib qo'yishlaringiz mumkin O'zbekiston sudiga. Albatta, yoki masalan qaysidir arbitraj sud. Mana bizda hozir palata huzurida Toshkent xalqaro arbitraj markazi tashkil etildi. Ya'ni O'zbekistondagi birinchi nima deydi xalqaro arbitraj markazi. Bu arbitraj markaziga murojaat qilish yoki o'zlaring uchun qulay bo'lgan, masalan, kimdir Moskva bilan qulay ulaga mana shunaqa yoki Singapur juda nima deydi mashhur bir arbitraj markazlari. Agar albatta sizni kontragentingiz O'zbekistonning arbitraj markaziga rozi bo'lmaydigan bo'lsa, mana shunaqa sudlov tizimini o'sha yozib qo'ysanglar, ertaga qanaqadir nizo kelib chiqqan taqdirda sizlar o'sha arbitraj markaziga murojaat qilasizlar, arbitraj markaz qarori bilan keyinchalik davlat uni o'sha qaysi davlatni javobgar qaysi davlatda bo'lsa, o'sha davlat ijroga qabul qiladi va ijro etib beradi. Bu birinchi navbatda.
agar albatta sizlar huquqlaringiz buzilgan bo'lsa, bu narsa bo'yicha men o'ylayman, birinchi navbatda o'sha bosh prokuratura yoki bizani tashqi ishlar vazirligi, ya'ni elchixona orqali murojaat qilish kerak. Chunki har bir davlatdagi faoliyat, ya'ni tashqi boshqa davlatning faoliyati birinchi navbatda elchixona orqali hal qilish osonroq bo'ladi boshqa tashkilotdan ko'ra. Shuni agar tavsiya qiladi, agar sizda mavjud shunaqa muammo bo'ladi. Hop, masalan, yana bir shu tashqi iqtisodiyot faoliyatiga bog'liq bir narsa. Bitta tanishimiz, do'stimiz klinika ochganlar. Klinikaga uskunani Xitoydan sotib olganlar. U adashmasam lor sohasidagi uskuna bo'lgan, quloqni yuvib kerak bo'lsa shu og'iz bo'shlig'ida ayrim bir jarayonlarni qiladigan narsa, lekin uni ayrim qismlari yetib kelmagan, afsus. Keyin klinika qurilgan, uskuna keldi. Uskunada ayrim qismlari yetishmayapti. Bunga 6 oydan oshib ketyapti-da, masalan, pandemiya boshlangandan beri kutib o'tirishibdi. Mana shunda nima deydi, yo'qotilgan foydani yetkazib beruvchidan olsa bo'ladimi undirib? Albatta, bunda ham bitta narsa, bilasizmi, asharga har qanaqa shunaqa savol bersangiz, birinchi navbat yurist nima deydi? Shartnomani o'qib ko'rishim kerak deydi birinchi navbat. Chunki shartnomada aytib o'tilishi kerak, birinchidan qaysi davlat qonuni asosida ertaga nizo kelib chiqqanda, masalan, kecha menga telefon qilishdi, albatta Xitoy firmasi bo'yicha, Angliya qonuni bo'yicha agar nizo kelib chiqqanda, nizolarni hal qilish Angliya qonuni tartibida hal qilinadi. Ya'ni birinchi navbatda shartnomada qaysi davlat qonunchiligi bo'yicha hal qilinishi ko'rsatilishi kerak, ko'rsatilsa yaxshi bo'lardi. Agar o'sha Xitoy qonunchiligi bilan tartibga solish nazarda tutilgan bo'lib, Xitoyning qonunchiligida aynan ko'rilmagan foyda degan tushuncha bor-da bizda, ya'ni siz qaysidir bir birov ayb uchun qanchadir daromad ololmasangiz, o'sha ololmagan foydangizni undirib olish haqingiz bor. Xuddi mana shunaqa narsa bizni qonunchiligida bor. Agar Xitoy qonunchiligida ham shunaqa narsa bo'lib, shartnomadagi nizolar Xitoy qonunchiligiga asosan hal qilinadigan bo'lsa, bunda albatta undirib olish mumkin. Lekin masalan boya aytganimdek, qonunchilikka qarash, ya'ni shartnomadagi nizoni qaysi davlat qonunchiligiga asosan hal qilamiz, u narsa ko'rsatilganmi yo'qmi? Mana shu narsalar ertaga yana boshqa nizoga kelib chiqadi-da. Masalan, shartnoma shu narsani ko'rsatmagan bo'lsangiz, bu alohida nizo bo'ladi. Shartnomadagi nizolarni qanaqa qonunchilikni hal qilamiz? Tushunarli. Rahmat. Sherisdagi tinglovchilarga bo'lgan bir tavsiyangiz yoki nima deydi, qandaydir bir tilaklaringiz? Men birinchi navbatda endi nima deydi, gaplarim ko'proq yuristlar baribir yuridik anaqaga tortib ketyapti, lekin aytib o'tishim kerak, menga juda ham ko'p murojaat kelib yotibdi hozir. Bilmasdan shunaqa bo'lib qoldi, shunaqa jarima tug'ilib qoldi yoki boshqa, qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Shuning uchun har bitta harakatni amalga oshirishdan oldin albatta yoki yurist bilan maslahatlashinglar yoki iloji boricha oddiy, masalan, Google yozib ko'rsanglar ham o'sha narsa qonunlar kelib chiqadi, o'sha lek so'zdagi hujjatlar. Iloji boricha qonunlarni o'qib chiqib, keyin har bitta harakatni amalga oshiringlar. Mana hozirgi kunda juda ko'p murojaat, karantin sababli juda ko'p kelib chiqyapti. Va agar qonunda siz uchun qanaqadir bir taqiq yoki boshqa narsa bo'lmasa, yo'q, mahalliy hokimiyat bilan soliq organi yoki boshqa huquq muhofaza qilish organlari sizga o'sha taqiqlasa qanaqadir faoliyat, bunga sizlar haqlaring bor asos so'rashga, ya'ni qaysi qonun asosida, qaysi nima asosidaligi va unga agar qonuniy buyruq bo'lmaydigan bo'lsa, uni o'sha topshiriqlarni, ya'ni buyruqlarni ko'rsatmalarni bajarasiz. Bu sizlarni huquqlaringiz. Ko'pchilik murojaat qilyapti hozir, mana mening faoliyatim to'xtatib qo'yishdi, menga kelib uchastkavoy xonani qamab qo'ydi. Men tushunaman, viloyatlarda ahvol o'ziga yarasha, ularni huquqi ongi o'ziga yarasha, lekin sizlar huquqlaringni talab qilishlaring kerak. Men amaliyotdan kelib chiqib shu narsani aytaman, bizda shunaqa tadbirkorlar bor, yozuvchi deydi. Albatta yozuvchi bo'lishi mumkin, endi haq til, lekin o'sha tadbirkorlardan hokim ham qo'rqadi. Qo'rqadi degan qanaqa ma'noda? Uni hech qachon so'kmaydi, unga har doim huquqlarini, nima deydi, manfaatlariga ziyon qilmaydi, yerini o'z vaqtida beradi, hech narsa ortiqcha talab qo'ymaydi. Balki yozuvchi bo'lish yomondir, lekin tadbirkorlik subyekti qonun doirasida o'z huquqini talab qilsa hamma uchun yaxshi. Albatta. Rahmat kattakon tavsiyalaringiz uchun Sherzod aka.
o'ylayman ki yana yaqin kelajakda ko'rishamiz, chunki webinarlarimiz hali davom etadi. Bo'lmasam hurmatli ishtirokchilarga bir e'lon qilsam, hurmatli ishtirokchilar, ertaga, ya'ni payshanba kuni soat 16:00 da bizda HR sohasi bo'yicha webinarimiz bo'lib o'tadi. U yerda Anna Kim ismli bir mutaxassisimiz chiqib, HR'ni hamma kerakli ikir-chikir joylarini tushuntirib beradilar va kerak bo'lsa o'zlarining tajribalari bilan bo'lishadilar. Hozircha esa hammaga kattakon rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Ertaga ko'rishguncha, xayr.